Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşlərini qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuzda sunumuz. Qənəmsiz diqqətinizlər ekranımız olsun. Uyğur məcburi əmgəki haqqında yana bir zo'r həcmlik dokument e'lon qilindi. Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini fosh qilgan ko'plagan nufuzli dokumentlarning avtori doktor Adrian Senis Uyg'ur majburiy amgakiga aloqador yana bir zo'r hajmlik dokument e'lon qildi. 12 dekabr e'lon qilingan 130 necha betlik mazkur dokument Kommunizm qurbonlari xotira fondining oliy tadqiqotchilaridan doktor Adrian Senis va Elen Li tarafidan tayyorlangan. Mazkur dokumentda Xitoyning Sharq Turkistondagi yezi egilik mahsulotlari ishlab chiqarishida, xususan sho'xla, qizilmuch qatorliq mahsulotlarni ishlab chiqarishda Uyg'ur majburiy amgakidan foydalanganligi, bir qism xalqaro shirkatlarning ta'minlash zanjirining bu jinoyatga chetishlik ekanligi fosh qilingan. Dokumentda Uyg'ur majburiy amgakidan sirt yana Xitoy rejimining qo'llashi ostidagi ko'plagan Xitoy shirkatlarining Uyg'ur dehqonlarining yer ishiltish huquqini majburiy tortib olganligidek jinoyatlari bayon qilingan. Adrian Senizning mazkur dokumenti va Angliya BBC kanalining yaqinda e'lon qilgan hujjatlik filmi Xitoyning Sharq Turkiston xalqini majburiy amgakka selish jinoyatini xalqaroda qaytadan kun tartibga keltirdi. 2 dekabr BBC kanali xalqarodagi pomidor qiyomi mahsulotlarining Uyg'ur majburiy amgakiga chetilishi haqida bir hujjatlik film e'lon qilgan edi. Mazkur hujjatlik filmni ishlashga 1 yildan ortiq vaqt ketgan bo'lib, Xitoyning Sharq Turkistondagi qon bilan bo'yalgan majburiy amgak jinoyati pomidor qiyomi mahsulotlarining majburiy amgak bilan ishlab chiqarilganligi, bu mahsulotlarning turli yo'llar bilan Yevropa bozoriga kirayotganligi fosh qilingan edi. Navbatda butun dunyodagi pomidor qiyomi mahsulotining taxminan 25% irqiy qirg'inchilik davomlashayotgan Sharq Turkistonda ishlab chiqarilmoqda. Xitoy chegaradan vizasiz kirish siyosatini umumyuzlik bo'shatganligini e'lon qildi. Xitoy rejimi chegaradan vizasiz o'tish siyosatini umumyuzlik bo'shatganligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, biroq Uyg'urlar yanada ig'ir ta'qib siyosati ostida yashamoqda. Xitoy ko'chmanlarni boshqarish idorasi 17 dekabr chegaradan vizasiz o'tish siyosatini umumyuzlik bo'shatganligini e'lon qilgan bo'lib, chegaradan vizasiz kirgan chet elliklarning Xitoyda turish vaqti aslidagi 72 soat va 144 soatdan birdek 240 soatga, ya'ni 10 kun uzartilganligi, shuning bilan birga yana 21 chegara ig'izining yangidan ko'paytirilib, to'xtab faoliyat qilish rayonining yanada kengaytirilganligi uqtirilgan. Uqtirishda shartga uyg'un keladigan Rossiya, Braziliya, Angliya, Amerika, Kanada qatorliq 54 davlatning xodimlaridan Xitoy chegarasidan o'tib 3-davlat yoki rayonga boradiganlari 24 o'lka, avtonom rayon bevosita qarashliq shahardagi 60 sirtqa echib etilgan chegara ig'izi ichidagi xohlagan biridan Xitoyga vizasiz kirsa bo'ladiganligi, belgilangan rayonda turib faoliyat qilish vaqti 240 soatdan eshib ketsa bo'lmaydiganligi bildirilgan. Uqtirishda yana bu qatimqi siyosat tengshilishining eng chong alohidaligi rayon halqib yurishga ruxsat qilindiganligi, ya'ni vizasiz chegaradan o'tgan chet elliklarning 24 o'lka, avtonom rayon bevosita qarashliq shahardagi to'xtab faoliyat qilish rayonida o'lka halqib sayohat qilishiga ruxsat qilindiganligi uqtirilgan. Eng yangi statistikaga asoslanganda 2024-yili 1-oydan 11-oygacha Xitoydagi har qaysi chegara ig'izlaridan kirgan chet elliklar 29 million 218 ming odam qatim bo'lib, bulturqa o'xshash mazgildagidan 86.2% oshgan. Buning ichida vizasiz chegaradan kirganlar 17 million 446 ming odam qatim bo'lib, bulturqa o'xshash mazgildagidan 123.3% oshgan. Halbuki Sharq Turkiston xalqi keng ko'lamda turma va jazo lagerlariga solinib ziyonkashlikka uchragandan sirt, jamiyatda tutqundan saqlanib qolgan Uyg'ur xalqi ig'ir ta'qib va nazorat ostida kun kechirmoqda. Bu yil yozda Sharq Turkistonning ma'lum viloyatidan Istiqlol televiziyasining ziyoratini qabul qilgan yoshning oshkorlashicha, Sharq Turkiston xalqining erkin sayohat qilish huquqida emas, balki Sharq Turkiston ichidagi boshqa nahiya va shahardagi tuqqanlarni yo'qlash uchunmi aloqador doiralardan ijozat xati olishga majburlanganligi, ammo ko'pincha vaqtlarda har xil bahonalar bilan ruxsat xati qilib bermaydiganligi, ruxsat qilingan taqdirdami tuqqanning uyiga borgandan keyin kimlar bilan ko'rishganligi, nimalarni deyishganligi haqida tafsiliy ma'lumot berishga majburlanganligini bildirgan edi.
Undan başqa Xitoy atalmış ishik oldida ishga o'rinlashtirish nomida Uyg'urlarni Xitoy zavodlariga nazarband qilgan bo'lib, har kuni uzun muddat majburiy emgakka soladiganligi, norozi bo'lganlarni bo'lsa jazo lageriga avatish bilan tahdid soladiganligini oshkorlagan edi. Hindiston bilan Xitoy munosabatini yaxshilashga davomli tirishmoqda. Hindiston bilan Xitoyning alohida vakillari Beijing suhbatida 6 moddalik o'rtaq tunish hosil qilib, ikki taraf o'rtasidagi ziddiyatni pasaytgan. Amerika ovozining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi 18 dekabr Beijingda Hindistonning alohida vakili va davlat bexatarlik maslahatchisi Ajit Doval bilan chegara masalasi to'g'risida suhbat o'tkazib, 6 nuqtada o'rtaq tunish hosil qilgan. Bu ikki yuqori darajalik amaldorning 5 yildan buyongi tunji uchrashishi bo'lib, ikki taraf munosabatini asliga keltirishda qo'lga keltirgan yangi muvaffaqiyati deb qaralgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan bayonotga asoslanganda, ikki taraf davomli tadbir qo'llanib, chegara rayonini qo'g'dash va ikki taraf munosabatining taraqqiyotini ilgari surishga qo'shilgan. Ikki taraf yana Hindiston fuqarolarining Tibetga berib tavob qilishni asliga keltirish va chegara hal qilgan hamkorlik va chegara savdosini ilgari surishga qo'shilgan. Xabar qilinishicha, yangi hosil qilingan o'rtaq tunish yana ikki tarafning tashqi ishlar va harbiy suhbatdagi moslashish va hamkorlikni kuchaytirish, chegara ishlari xizmat mexanizmida maslahatlashish va moslashish, alohida vakillar yig'inidan keyingi ijro xizmatlarini yaxshi ishlash qatorliqlarni o'z ichiga oladi ekan. Ikki taraf yana kelar yili Hindistonda yangi bir navbatlik alohida vakillar yig'ini echishga qo'shilgan. Ammo Hindiston amaldorlari Hindiston bilan Xitoy o'rtasidagi iqtisodiy va savdo munosabatini asliga keltirishda yanada ehtiyotchan maydonda turgan. Reuters agentligi Hindiston amaldorining so'zini naql keltirib, yangidekli Hindiston Xitoy iqtisodiy va savdo munosabatini ilgari surishda ehtiyotchan bo'lib, qadam-qadam ilgarilaydi. Chunki ikki tarafning o'zaro ishonish asosi yanada intayin ojiz degan. Hindiston bilan Xitoy bu yil oktyabr oyida Himalaya tog'idagi amaliy kontrol chizig'i atrofini chorlash va tekshirish to'g'risida kelishim hosil qilgan bo'lib, Hindiston tashqi ishlar ministri Subrahmanyam Jayshankar 3 dekabr Hindiston Xitoy ikki taraf o'rtasida talash-tartish qilinayotgan Himalaya chegara rayonidagi o'rnidan askar chekindirishni tamomlaganligini e'lon qilgan edi. Suriyaning Saydnaya turmasida bir tonel tepildi. Suriyaning poytaxti Damashqdagi Saydnaya turmasida oldingi asrning 80-yillarida yasalgan bir tonel tepildi. Türkiye Ovozi Radyosu'nun xabarida bildirilishicha, Türkiye jiddiy ahvollarga taqobil turish qo'mondonlik markazi otryadlari Saydnaya turmasida izlash qutqizish xizmatlarini davomlashtirayotgan bo'lib, otryadlar Saydnaya turmasidagi izlash qutqizish xizmatlari davomida 1980-yillarda yasalgan bir tonelni topgan. Tonelning atrofini qazib tekshirish xizmatiga 43 ig'ir tipli mashina, 120 xodim va izlash iti qatnashayotgan bo'lib, Saydnaya turmasi joylashgan rayon uchquchisiz havo apparatlari tarafidan tekshirilmoqda ekan. Türkiye jiddiy ahvollarga taqobil turish qo'mondonlik markazi tunugungi izlash qutqizish xizmatlari davomida otryadlarning qiyin qistoq asboblarini topganligini e'lon qilgan edi. Asadga qarshi kuchlar 8 dekabr Suriya poytaxti Damashqni kontrol qilganligini e'lon qilgan bo'lib, Suriyaga 60 necha yil hukmronlik qilgan Asad rejimi rasmiy yiqilgan edi va Bashar Asad Rossiyaga qochgan edi. Arqadan Suriyadagi eng cho'ng qo'rqinchli turma bo'lgan Saydnaya turmasi ochilib, zo'r turkumdagi mahbuslar ozodlikka chiqqan edi. Turmadagi inson qalbidan chiqqan ko'rinishlar, ishongusiz voqealiklar tunji qatim xalqaroga oshkoralanib, butun dunyoni cho'chitgan edi. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.